Yangi rubrikamiz YouTube'da kuchaysa ham o'zimizkilar kuchaysin. Targ'ov Center bu yerda ham o'zimizning yurtdoshlar o'zini biznesini boshlagan. Tırnoq, kosmetologiya, lazerna epilyatsiya va noldan boshlamoqchi bo'lgan opa-singillarimizni ham o'rgatamiz. Hamma salonga meni undan ziyod diplomlarim bor. Qosh, kiprik, tırnoq bo'yicha top masterman. 4 ta toshkan bor deyapsiz. Roli oililar 80 mingdan 150 minggacha ishlaydi. Ishlaydi. Bir hafta davomida professional master bo'lib chiqadi. Manikürlü kabinet, lazerna epilyatsiya. Oyida 10 mingdan. 10 mingdan. 30 mingga. 30 mingga ham diplomli bo'ladilar. Ham ish bilan ta'minlaymiz. O'zingizlar ish bilan ham ta'minlaysizlar. O'zimiz ham ish bilan ta'minlaymiz. Men necha kun pul beraman? Qancha kunda o'rganaman va qancha pul topaman? Kechasi uxlamay o'tirib, o'ylab nima qilaman? Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan, yarim kun bitta salonda ishlab, yarim kun boshqa salonda ishlagan vaqtlarim ham bo'lgan. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, yangi rubrikamiz YouTube'da kuchaysa ham o'zimizkilar kuchaysin. Do'stlar, men sizlarga bundan oldin shaxbozni ko'rsatdim. Mana yo'lning u tarafida Targ'ov Center, Chayxona Plov Uz o'z faoliyatini boshladi. Ishlari yaxshi, gazuy, shaxboz omad. Yo'ldan shunagina bitta shtrix kod degan Targ'ov Center bu yerda ham o'zimizning yurtdoshlar o'zini biznesini boshlagan. Demak, ko'rsataman hozir shu biznesni. Adreslar do'stlar, ekranda pastda turibdi. Adresni ko'rasizlar. Qo'ldan kelguncha do'stlar, ushbu videorolikka bittadan like bosinglar, kommentariy yozinglar, videoni esa kengroq tarqatinglar. Nimaga? Bilasizlarmi? Kuchaysa ham o'zimizkilar kuchaysin. Hozir kiramiz, bu yerda o'zimizning opa-singillarimiz go'zallik salonini ochibdi. İçkari kırıp Hamas hakkında malumot veriyorum ama Hamas'ını görüp kuzatıp oramız. Gittik dostlar. Dostlar, şu bu Targ'ov Center'da 3. etajda joylaşken eken gözellik salonu. O zaman içkari kırıp Hamas'ını bulamız. Gittik. Parikmahirskaya Maya. Kıramız içkari. Selamun aleyküm. Yaşlı mısınız? İşleriz. Sağ olun. Kayfiyatla. Geldin bana. Yaşlı mısınız? Selamun aleyküm. Yaşlı mısınız? Sağ olun. Kayfiyatla. Birinci savol. Nima uchun Maya? Taxallus bu yoshligimdan shu onam xudo rahmatli. Pichoqqa Maya deb erkalataydilar. Keyinchalik biznes ochgandan keyin shu taxallus berishga qaror qildim. O'z ismingiz Maya? Maryam, nima hamma berga Maya. Maya deydi. Tushunarli. O'z tanishtiring, qayerdansiz? Asli Samarqand Kattaqo'rg'on shahridanman. O'qishga Sankt-Peterburg shahriga kelib, akademiya istayli bitirganman. 15 yil faoliyatim bor. 15 yil davomida mana 2015 yilda yanvar oyidan boshlab o'zimni biznesimni ochganman. Hozirgi kunda sotgan bizneslarimni hisoblamasak, bu meni 6-chi salonim. 6-chi salonim. Na, 2 ta salonimni sotganman, gotovy biznes qilib. O, demak, hozir 4 ta bor. Hozir 4 ta bor. Ishlayotgan. Sankt-Peterburg shahrida. Qayerda? Har xil rayonlardan ochamiz, chunki Moskovskiy rayonda bizning birinchi salonimiz. İkincisi Ladyshskiyda, Kosygina 21 Narodniy Torgoviy Kompleksda, ikinci etajda. Üçüncüsü mana bu Lomonosovskiy. Dördüncüsü UFMS'ni oldida. Ha, da. Nima ishlar bilan shug'ullanasizlar? Biz hamma narsa qilamiz. Masalan, soch kesishdan tortib, tırnoq, kosmetologiya, lazerna epilyatsiya, hijama. Hijamagacha. Hijamagacha. Erkaklarga g'ulbala masterimiz, ayollarga kamina. Aha. Yaxshi. Bir ekskursiya qilsak, ko'rsatsangiz. Marhamat, bizani kuxnyamiz. Bir kuxnya. O'tirib berdi. Dam olib choy ichamiz, masterlarimiz. Bu yerda ikkita masterimiz ishlaydi. Bu yerda? Ha, ham mushkol, ham jens. Demak, o'g'il bolalar ham soch oldirsa bo'ladi. Albatta. Aha. Qanaqa? Barberlarimiz o'zimiz O'zbekistonlik yigitlar, juda ham. Qanday soch olishadi ular? Kak barber. Kak barber. Barber. Lekin narxi arzon. Necha pul? 300 rubldan 600 rubl. Faqat arzon ekan, chunki barber shopdagi makrami kamida 2000 soch soqolga. Yaxshi. Bu xonachi? Bu xona manikyurni kabinet. Manikyurni? Manikyur, tırnoq, manikyur, pedikyur.
Demek kompleks ne yapsa böyleler ki ne? Mesela albette, ha. Kelinçek tüyü böyledi. Bir malol kiladı. Ham soçunu, ham koşunu, ham tırnağlarını, makyajlarını kındırıp. Makyaj geç akılası. Ha, geçişi mümkün. Yaxşı. Bir de demek manikür, pedikür. Pedikür, ha. O xonamız kosmetologiya xona. Aha. Bu xonaga ham hijama qilinadi, ham qosh, kiprik. Ha, bir yerga. Ha, kiprik ekamiz. Ha, kiprik ham ekasizlarmi? Ha. Kiprik ham ekasizlar? Qosh ham qilasizlar? Qosh ham qilamiz. Yaqinda mana trenerimiz taklif qildi O'zbekistonda. Shu bilan biz uchebni kurs tashkillashtirib, shuni yo'lga qo'ymoqchi biz. Uchebni kurs. Uchebni kurslar. Unda nima bo'ladi? Har xil zonalar bo'yicha mana kimdir tirnoqqa o'qishga kelmoqchi, kimdir sochga, kimdir qoshga. O'zini vaqti va necha kunlik o'qishlari ham povishenyalari bo'ladi. 5-6 etap bo'yicha o'qitiladi. Demak, o'zimizni hozir berdi, opa-singillarimiz, muhojirlarimiz mana O'zbekistonga salonga ishlab yurganlar kelib bu yerga salonga ishlagisi keladi, ammo qo'rquv, soch bo'yalamanmi, manodan sochini kesolamanmi, voy buzib qo'ysam, ruslardan qo'rquv bo'ladi. O'sha uchun biz kichikroq mana uje bilib yurgan masterlarimizga ham yana o'zimizni shuncha yil davomida orttirgan bilimimizni beramiz va noldan boshlamoqchi bo'lgan opa-singillarimizni ham o'rgatamiz. O'rgatasizlar. Va ish bilan ham ta'minlashimiz mumkin. Yo'q. Demak, hijama ham qilsa bo'ladi ayollar bilan. Hijama ham qilsa bo'ladi. Sizur. Bir siz bilan o'tirib bir yana suhbat qilsak bo'ladimi? Mayli. Savollarim ko'pda o'zi. Ketdik. Rahmat. Çünkü mana birinci San Petersburg şehrine gelip, hamma hozir bizni opa-singillarda, ko'pchilik aslında shu uborkada yoki posuda moykada shunaqa ishlar qilmagansiz, birdan salonda ishlab ketgan. Chunki o'qishga kirganman. Sherga. Ha, o'qishga kirganman. Yo'q, boshiga kelgan vaqtim arablarning kafesiga ishlaganman. Va avgust oyigacha ishlab, keyin o'qishga topshirganman. Paralelni o'qigansiz. Sentyabr oyidan o'qishga kirib. Qayerda o'qigansiz? Professional shkola akademiyasida. Aha. Bitirib, sertifikat olib, diplom olib, undan keyin uje ishlaganman. Qayerga? Shu diplom bilan ishga kirganmisiz boshqa joyga? Diplom bilan ishga kirganman. Borgansiz mana o'qiganman? O'qiganman, ishimni ko'rgan, yoqqandan keyin ishga olgan. Albatta, u yerda 4 yil ishlaganimdan keyin bizni ishxonadagi hamma komandamiz o'zlari salon ochib ochib bitta-bitta chiqib ketdilar. Keyin davay-davay sanam yur bizlar bilan deb ma'lumiy picha qo'rquv bo'lgan. Hayajon bo'lgan, lekin dabdurustdan shu bitta dugonamiz boshqa shaharga, Sankt-Peterburgdan Moskvani boshqa shaharga turmushga chiqib ketib, u menga o'zini ochgan biznesini taklif qilgan va men rozi bo'lib, xo'jayinim bilan birgalikda maslahatlashib, keyin men ham chaqalog'im bor edi, lekin onam yordam qilib, men o'rganman o'sha biznesni. Keyin почти har 6 oy, 7 oyda bitta-bitta salon ochganman. 2017-yil uje kichkina o'g'lim tug'ilgandan keyin qiynalib qolib, keyin o'sha raskrutka qilgan salonimni sotib, shunaqa oborot qilishni boshlaganman. Hozir kunda ham mana ochaman, ozgina raskrutka qilib sotaman. Sotaverasiz. Shunaqa biznes ham bor-da. Bu normal biznes. Shunaqa hozir kunda endi mana hozir 4-ta, lekin niyatim yo'q edi boshqa ko'paytirish. Bu hammasi Allohdan menimcha. To'g'ri kelib qoldi, yana ochdik. Xudo xolasa 4 ta emas, 400 ta bo'lsin. Yo'q, biz endi shuni tarafdorimizda. Mana qarangda, endi bu mana video ko'rsatishimdan ham sabab hammasiga sabab shuki, shu biz ham opa-singillarimiz, misol sizga o'xshab o'z ishiga ega bo'lsin. Misol yurmasin, ha, qayerdadir pasudada yoki uborkada o'zlari mana shu kasbni egallab, hozirgi kunda siz o'rgatyapman dedingiz-ku? Ha, hozirgi kunda o'rgatyapman. O'zi ishlamayapman. Mana shu yilni boshidan boshlab umuman ishlamay, faqatgina trenerlik qilyapman. Juda ham ko'p qo'ng'iroq bo'ladi. Mani nomerimni ko'plab beradi. O'zimizni o'zbekistonliklar keladi.
Ben salonçıman, 10 yıldan beri şu salonda işleyman. Ama korkaman, Rusya'ya gelip uzunlu kestimle kılıştı hoşlayman. Kuhyenge ya başka cöyge borç niyatım yok. Opa, kanak kısam, benim işte kirtkitaman. Dedi, birinci savolum bana. Ne bo'lsa rus tilini bilasan mı? Ha, bilaman desa, juda ham ko'p men o'zman ko'rib o'tirganlar ham aytadi, juda ko'p. Men untadan ham ziyod, chunki yo'q. Qizlarni olib, olimga o'zim o'rgatib, o'shani ishga ham joylashtirib qo'yganman. Mana endi hozir o'ylab, balki shunaqa biznesni yo'lga qo'ysam-chi. Kalta kurslar, uzun kurslar, mana noldan boshlangan kurslarni hijama, chunki o'zim mana diplomlarimni ko'ryapsiz, bu o'zgina diplomim. Hamma salonga mana undan ziyod diplomlarim bor. Juda ham ko'p joyga o'qiganman. Hamma yo'llarni. O'qitishni ham bilasiz-da o'sha yerda. Ham o'qitishni ham bilaman. O'shanga asosan diplom va sertifikatlar ham beramiz. O'zingizlar berasiz-da diplom, sertifikatlarni. Endi sizda ham asosiy maqsad shu o'zimizgilarga yordam berish, tushuntirish, bunaqa hayot ham bor. Doğru mu? Kimdadır talant bölüşü mü? Aha. Şimdi bana oku kursu hakkında hem az güne gaplaşsak da. Oku kursu hakkında. Kim örgatadı? Trenerlerimiz bu. Trenerler bu. Mesela Soçki Aloha'da trener. Koşki Permanentki Aloha'da trener. Lazerine epilyatsı yok, narsan uzu yok. Sılarda. Fakat kirurgiye yok, kolos. Aza kolok dişişten boşlap hama narsa mavcut. Ha, demek ozu bir de, mesela muhojirlarda kızları bölse hem kelip kulağını hem teştirse böyle herhalde. Kulak teştirin hiç bu? 1000 rubl sırası bile belge. Seriyoz mu? Vay. Şuna bölse ekranda telefon rakamları görüyor yapsalar. Benim alo kelip kız ilerdi bana kulağını hem teştirse ile böyle adı. Çakal okçelaniyem hatta teşemiz kulakçelaniyem. Og'rimaydi. Og'rimaydi. Qashaqaloqlar qayta bilmay qoladi. 4-5 yoshli qizchalar o'zi birinchisini tishtirgandan keyin biladi og'irganini, ikkinchisiga qo'ymaydi salonda aylanib chopa. Shunaqa holatlar ham bo'lgan. Yaxshi, yaxshi. Demak, mana o'quvchilaringiz ham bor. O'quvchilarimiz ham bor, bitirib ketganlar ham bor. Yana mana o'zi guruhimiz tayyor, yaqinda yana guruhimiz ochiladi yangisi. Qachon ochiladi? 25 martdan boshlab. Уже группамыз ochiladi. 25-chi martdan beri. Tushunarli. Endi ozgina pul haqida gaplashsak-da. Masalan, 4 ta tochkam bor deyapsiz. Buni boshqarish qanday bir o'zingiz eplaysiz? Juda ham qiyin. Yo, men bir o'zim emasman. Bizning semeyni biznes xo'jayinim bilan birga. U kishi agar yordam bermasalar, men qila olmasdim. Ikkinchi salonni ochgandan keyin umuman kechasi uxlamay o'tirib, o'ylab nima qilaman? Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan, yarim kun bitta salonda ishlab, yarim kun boshqa salonda ishlagan vaqtlarim ham bo'lgan. Master topishga qiynalganman boshiga. Xo'jayinim ikki dunyo bir bo'lsa, men soch olmayman degan, lekin meni ahvolimni ko'rib, yo'q, senga yordam bermasam bo'lmayapti deb. Shunga o'zimiz birgalikda men o'qitganman ham, kirganlar o'zlariyam nimaga birgalashib 2 oyga zo'r master qilib chiqaryapmiz. Hozir juda ham yaxshi mashhur master desam ham bo'ladi. Bir oylik rasxodingiz qancha? Men 4 ta joyga arenda berish kerak. Nechta odam ishlaydi sizda? Rasxodim 5000 dollardan ziyod bir oyda. Qayerga? Chunki har bitta tochkamning arendasi. Ha, arenda bu. Arenda i naloqlarim bilan hisoblayman. Lekin masterlarimiz protsentga ishlaydi. 60ga 40 oyga 2 marta oylik oladilar. Общий bir oylilar 80 mingdan 150 minggacha ishlaydi. Ishlaydi. Ular bilan qanday ishlaysiz? Oylikmi yoki protsentmi? Черный зарплата, белый зарплата. Kim оформление qilingan bo'lsa, конечно, biz hamma summani ko'rsatmaymiz. Eng kam oylik 16 ming, 17 ming оформление qilib, ну, o'zi stabilni qancha olgan bo'lsa, o'shani 60%ini oladi. Nechta kishi ishlaydi? 14 ishchimiz bor. 14 ishchi. Yaxshi, yaxshi. Endi mana kurslar haqida gaplashadik-da. Mana masalan, hozir bizni opa singillarimiz ko'rib turibdi. Masalan, ularga qiziqdi. Men necha kun pul beraman? Qancha kunda o'rganaman va qancha pul topaman? Mana shu savol ko'pchilikda hozir da, vot shunchun tushuntirib bersangiz. Necha pul, qanaqa o'qish? Kurslarni qilishimizdan maqsadim shu ham kelib, ham ishlab ham hunarli bo'lib, o'sha hunarni puli 10 barobar, 100 barobar ularga foyda keltiradi. Hunar bu hunar olish kerak. Ular ishlaydi, vaqtnoy kunlari haftaga 2 marta bemalol kelib o'rganishlari mumkin. Biza kurs qilishimizdan maqsadam shu ozgina bo'lsa ham foydamiz
Tiysin özümüzdə. Qaran, işdən tashqari ham kelib. İşdən tashqari ham kelib. Dam olgan kunlari kelib o'qib ketsa bo'ladi. Albatta. Bizani hamma nimalarimiz bo'yicha договорlarimiz bor. Va договорlarga hammasi kurslar bo'yicha hamma ma'lumotlar berilgan. Bazaviy kurslarimiz 3 oyga, 3 oy davom etadi. Bazaviy kurslar umuman hech narsani bilmaydi, nolldan boshlagan. Mana Polda parikmaker bo'lib chiqishim kerak opa. Men umuman soch kesish bilmayman dedik. To soch kesib, koloristika hamma nimani bilsam, hamma narsani o'rgataman. Bu qancha vaqt davom etadi? 3 oy davom etadi. Bazaviy kurs. Nech pul 3 oyda? 3 oyda oyida 10 mingdan. 10 mingdan. 30 mingga? 30 mingga. Seriozmi? Bazaviy kursga o'qib ham diplomli bo'ladilar. Ham ish bilan ta'minlaymiz. O'zingizlar ish bilan ham ta'minlaysizlar. O'zimiz ham ish bilan ta'minlaymiz. Agar yaxshiroq, agar talantli bo'lsa, o'zingizlarga ham olib qolasizlar ishlashni. Albatta. Zo'r. 2 haftalik kurslarimiz bor. 3 kunlik kurslarimiz bor. Yo'q, 3 kunlik qanaqa kurs? Faqat qosh, men hamma narsani bilaman, qosh terishni bilmayman degan masterlarimiz uchun 3 kunlik kurslarimiz ham bor. Kiprik 2 3 kunlik kurs qancha? Nech pul? 7000. 7000 rubl. Keladi 3 kun o'rganadi, 7000 beradi, 3 kun ichida professional. Qosh terib tashlaydi. Bu degani qaraylarda 7000 pul beryapsizlar. O'rganyapsizlar qosh terishni. Keyin uyda o'tirib Dugonaylar hammasini qo'shin terib tarashyapsizlar. 25 ming pul ishlayapsizlar. Bu juda ham bo'g'itdi. Juda ham bo'g'itdi haqiqatan. Bar hunarli inson xor bo'lmaydi. Har bir hunar o'zi bilan ketadi butun umr. Bergan puliga, misol uchun, butun umrli hunar. Ya, hunar obязательно o'rganish kerak. Nu hunar yo'qligidan ko'pchilik shu pasuda pol yuvish shunaqa ishlarni qilishadi. Mana Lazizaxonni taklif qilib o'sha trener master O'zbekistonda juda ko'p o'quvchi chiqarganlar. Shuning uchun taklif qilib, bu yerda qo'ymay chaqirib olaylik, chunki baribir professional odamlarga muhtoj biz. Oddiy masterda men o'qituvchi qilib, trener qilib qo'ya olmasdim, chunki har tomonlama ishini ko'rsatgan, tajribaga ega odamni ishga qo'ya olaman, trener qilib. Soch bo'yicha ham, permanent bo'yicha ham, qosh bo'yicha ham masterlarimiz professional darajada o'zini darajasiga yetgan masterlarni taklif qilib shu yerga ish boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Laziza. Samarqand viloyatida Kattaqo'rg'on shahridanman. Sankt-Peterburg qachon kelgansiz? Yaqinda 3-fevralda keldim. Yo'g'i? Ha. Bu yoqqa chaqirib oldi sizni. Shunaqa. O'zingizni backgroundingizni aytib bering. Nima bilan shug'ullangansiz? Nima ishlar qilgansiz? Shu haqida ozgina. O'zi asli juda ko'p sohalar, har bir sohaga o'zimni bir nima sinab ko'rganman. Tikuvchilik, meditsina, hamma sohada sinab ko'rganman, lekin eng asl kasbim, o'zimni sevimli kasbim shu mana shu manikyur, pedikyur, keyin kiprik shu soham bo'lgan ekan. Shu sohani egalladim va mana shu sohada o'sdim. Faqatgina mana shu sohada o'sdim. A u sohalarda faqatgina adashib yurdim. O'zingizni qidirdingiz. Shunaqa. Endi ayol kishiga shu soha ko'proq yaqinda, to'g'rimi? Buni olsangiz ko'proq yaqin ham qiziqsa agar. Agar qiziqish kerak baribir. Qiziqish bo'lish kerak. Qiziqish juda ham samo g'amisini qiziqishda. Shu qiziqishda o'zi yetadimi? Men masalan ko'pchilik aytadi-da, 99% mehnat deydi, 1% talant deydi. Shu gapni qo'shasizmi yo'qmi? Yo'q. Baribir ham qiziqmasa, o'sha inson o'sha narsani xohlamaydi, o'shani maqsad qilib qo'ymaydi. Endi har bir insonni o'zining ishtiyoqidan kelib chiqqan holatda, kimdir qaysidir kasbni boshlaydi, yarim yo'lda qoldirib ketadi, kimdir oxirgacha yetib borib bo'ladi, bo'lmaydi, qaraydi, tashab ketadi. Xuddi shundayda. Siz hozir qaysi kasbdasiz? Hozir aynan mana shu qosh, kiprik, tirnoq bo'yicha top masterman. Top master. Ham o'rgatasiz. Ha. O'zimni Kattaqo'rg'onda studiyam bor edi. 80 dan ziyod uchinchilarni chiqarganman. Apredilonimni bitta-bittadan chiqarganman. Ustozim, hayotiy ustozim bir kuni menga shunaqa taklif bildirdilar. Senda shunaqa imkoniyat bor, ustozlik qilish. Nima uchun bunaqa kurs ochmaysan? Ham narxlar bo'yicha ham yaxshi bo'ladi, qulay bo'ladi insonlarga. Keyin mana shu taklifni yaxshilab o'rganib chiqqanimizdan keyin o'sha kurslarni boshladik. Ko'pchilikka yordam ham bilan berib, albatta. Mana qizlarimiz ko'pchilik savdogarlar yonida yordam beradi. Misol uchun, ko'pchilik qizlarimiz mana shunaqa adashib yuradi, o'zini kasbini topolmay. Mana shu qizlarga imkoniyat yaratib, ham narxi jihatidan, ham kuni jihatidan kam muddatda narxlari ham to'g'ri kelgan holatda bir kasb egasi bo'lsinlar deb. Hozirda shogirdlarim Amerikada, Rossiyada, hamma joyda, o'zimizda O'zbekistonda ishlaydilar. Qanchadan pul topyapti shogirdlaringiz? Mana shu muhim, eng muhim. Hozirgi kunda mana shogird bo'lib, eng master bo'lib chiqqanlarida kuniga 100, 200, 300 ming so'm topadilar.
Sen bu Özbekistan'da. Özbekistan'da. Ha, Rossiya'da ki? Rossiya. İndi kelganim bilan men juda ham ko'p soha, qirras ko'p-ku. O'zimga keladigan bo'lsak, rizqqa yarasha 3000, 4000, 5000, 6000, inakda 7, 8 ham bo'lib ketadi. Kuniga. Shunaqa. Kuniga. Kuniga. Shunaqa. Seriozmi? Albatta. Haqiqat. Yaxshi, misol kuniga 3000, 4000, 7000 buzur. Yaxshi. Normal emas. Kurs haqida gaplashaylik. Yaxshiroq, chuqurroq, to'liqroq. Nima nech pul turadi? Xo'p. Bizada kurslarimiz, tirnoq o'rganish kursimiz. Tirnoq o'rganish. Ha, 1 hafta davomida 21 ming so'm. 1 hafta davomida professional master bo'lib chiqadilar. 1 haftada. Agar 1 haftada o'rgana olmasa-chi, 2 haftada? 1 haftada aniq o'rganadilar. O'rganadi. Chunki men o'rgataman deng. Albatta. O'zimga ishonaman, chunki hech qayerda berilmagan bilimlarni men berishimga ishonaman. Polnostiy nima deydi? Hamma joydan yig'gan bilimim, Sankt-Peterburg, O'zbekiston hammasini bitta qilib, bittada beraman. Inshaalloh, o'zlarini qiziqishlariga qarab, albatta maslahat beraman. 21 ming bir hafta. Mana qarang, men keldim, misol 21 ming sizga berdim. A, mana bu instrumentlar, bular hammasilardanmi yo o'zim olamanmi? Yo'q, yo'q, hammasi bilan biz. Hammasilardan. Albatta. Tirnoq masalasi. Keyingisi. Keyingisi kipriy. 2 hafta o'rganiladi. U ham 21 ming. Kipriy nima ekish? Kipriy ekish. Ha. Keyin yana bizda shunaqangi imkoniyat qildiki, ertalabki va kechki smenalar. Kimga qanday to'g'ri kelsa, o'sha smenani tanlaydi va o'sha smenaga keladi. U ham 21 ming. Kipriy ham 21 ming. Shunaqa. Tushunarli. Keyingisi. Keyingisi qosh chizish, rastushovka deyiladi. Bizda pudrovoy napilenie, yangicha formatda, hozirgi zamonaviy formatdagi qosh chizish deb 15 kun qilib qo'ygan biza, lekin 10 kunda ham yaxshigina o'rganib olsa bo'ladi. Nechi pul? 28 ming. 28 ming. Shunaqa. Tushunarli. Keyingi kursingizlar yana. Keyingi kurslarimiz bu sohada men ishlamaganligim uchun. A, sizning sohalaringiz bular. Men sohalarim qosh, tirnoq, kipriy shunaqa. U sohalar ham bizda 10 kun faushenya bo'ladimi yoki bazaviy bo'ladimi 10 kundan 1 oygacha master bo'lib chiqishlari mumkin. Tushunarli. Bu kurslarimiz ham hamyonbop narxlarda 10 rubl. Aha. Endi shunaqa savollar ham bo'lishi mumkin. Men kelsam uchtimani o'rgana olmasam. O'rgana olmaguncha diplom berilmaydi. Aha. O'rgatib barib berasiz. Ekzamen topshiradi. Mana o'zim o'qigan vaqtim ham bizani akademiyadan ham rus qizlar ko'plar yiqilib ketgan. Chunki yana повторно, yana повторно ekzamen, yana повторно o'qish ularga faqat o'qishni bitirmay, mana shu prinsipni juda ham qattiq ushladim. Qachonki men ko'raman o'sha haqiqatdan ham master bo'ldi, undan keyingina diplomini yozib qo'l qo'yib beraman. Zo'r, zo'r vobshe. Bu xaltura qilib, bag'dan kelib, bag'dan qochib, anaqa odamlarni buzib, keyin bu qayerga o'qigan, ha, mana shu yerga o'qigan degan bizning reputatsiyamiz bizaga juda ham muhim. Ot bizni ko'rib turgan opa-singillarga, men qiziqishi bor. Uy kimdir uyda o'tiribdi, misolda. Nima deya olasiz? Aynan mana shu ishingiz bo'yicha. Nima deyolaman? Agar ozgina bo'lsa ham sizlarga shu kasbga mehr, muhabbat bo'lsa, albatta sizlarni o'qish kurslarimizga taklif qilamiz. Kelib bemalol o'qishlaringiz mumkin. Agar ishlasanglar, sizlarni grafiklaringiz bo'yicha o'qish kurslarimiz ham bor. Ikki etapga biri kunduzlik, ikkinchisi kechasi ham kelib bemalol. Endi kechasi emasmi, kechga ham guruhlarimiz bor. Kelib bemalol ishdan keyin o'rganib ketsa bo'ladi. Qo'rqmasinglar, bizaga unaqa erkak ayol aralash nima emas, faqat ayollar bo'lsa ayollarni kursi bor, erkaklar bo'lsa erkaklarni kursi bor. Mana shu orada aytib o'tmoqchiman, har doim o'zingizlar do'stingizlarda ishlashinglar kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham o'z ustingizda ishlasangiz, o'shandagina hayotda o'zgarish bo'ladi. Aytadiku, hayotingni o'zgartirmoqchi bo'lsang, o'zing o'zgarishing kerak. O'zingizni o'zgarishingiz uchun kelib nimandir o'rganishingiz kerak kimdandir. Bu juda ham muhim. Mana opa o'zlari biznes qilib, musofirchilikda hozirgi kunda mana 4 ta tochka qilib, bir necha odamga ish berib, ish bilan ta'minlab, bu juda ham respekt. Biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz faqat. Rahmat. Xudo xohlasa o'ylaymanki, bizni ko'rib turgan yurtdoshlar ham shu like bosib, mana shu videoni kengroq tarqatsanglar. Mana shunaqangi, mana bizni opa-singillarimiz ham musofirchilikda ishlar qilib, nima desam bo'ladi, o'zimizgilarga yordam beribdi. Bu juda ham pahvalni dedi-ku. Rahmat. Endi mana o'zingiz bir fikringizni aytsangiz-da, masalan, har xil qora ishda ishlaydigan o'zimizning ayollar, qizlarga maslahatingiz shunchaki. Mani maslahatim asosan mana shu oliy maqsadim ham shu. O'zim kelganimda mana shu
Uborkada ishlab qiynalganman. To'g'risi tabiatda unaqangi qiynalib ishlashga tug'ilmaganligimni men his qilaman har doim o'sha uchun. Chunki ayolman. O'sha kasbni egallaganimdan keyingina men o'zimga hamma sharoitni yarata oldim. O'sha uchun mana keladilar ham asosiy ish kursimizning eng ключевой joyi psixologiya bilimiga o'qiganman, o'qib kelaman haligacha ham. Eng men kelekon yurtdoshlarimizga beradigan eng katta mani oltinim bu o'zlarini klientlar bilan rus mana ruslar keladi, klientlar bilan qanaqangi munosabatda bo'lish, u klientlar qanday olib qolish, u klientlar doimiy ravishda kelishini ta'minlash. Mana shuning muhimi do'stlar, eng muhimi. Mana shuning strategiyalarini ham o'rgataman o'ziga bo'lgan ishonch. Mana kak master sifatida ko'pchilikda qo'rquv bor-da, men qilib ketaman, shu kursga keldim, pul to'ladim, vaqtim ketdi, olib keta olaman. Mana o'sha qo'rquvlarni yengishiga men juda ham katta yordam beraman. Men bu narsaga ishonaman. Chunki menda boshida shunaqangi ustoz bo'lmagan. Menga shuni o'rgatilgan, men o'sha vaqtida men 4 yil ilgari kelganman. 1800-2000 rubl odamlar ishlayotgan vaqtida men 500 rubldan zavodga chiqqanman, salonga ishga-da. I qanday desam, qak loqda yurganman-da, to'g'risini aytsam. O'shanaqangi bo'lmasligi uchun yurtdoshlarimiz har xil og'ir ishlarda, pasuda, uborkada yurmay, mana shu kasbni egallab, yaxshi-yaxshi summalarni topishlarini juda ham xohlayman. Mana ham. Asosiy maqsadim shu. Zo'r, zo'r. Undan tashqari do'stlar, misol kelasizlar, birga tanishasizlar, bir komanda bo'lasizlar. Birga yig'ilasizlar, bilmadim, tanish bilish baribir yaxshi narsa-da. Qancha ko'p tanish bilishlar bo'lsa, kursdosh bo'lasizlar uje, birga qayergadir dam olishga borasizlar. Bu juda ham zo'r. Kurs uchun do'stlar, ekranda telefon raqamlarini ko'ryapsizlar. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. 24 soat 7 bemalol telefon qilsa bo'laveradi. Albatta bo'ladi. Ha, hamma yana qo'shimcha savollar bo'lsa, so'rasizlar, hammasiga o'zingizlar nima desam, javob berib, o'zingizlar tushuntirib, ko'rsatib berasizlar. Xursandman. Birinchidan nima desam, o'zimiznikilar shunaqangi biznesda ligidan. Ikkinchidan juda ham ochiq sizlar. Bu вообще мощный. Qanaqadir sizlar bilan gaplashib xursand ham bo'ldim. O'zgina yozildim ham. O'ylaymanki, yana agar savol berishsa, yurtdoshlarimiz kommentariyaga savollarni qoldiringlar. Qanaqangidir savollar bermagan bo'lsam, yana kelib, yana bitta video qilib polnosti ko'rsatamiz. Ha, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman, do'stlar. Nafaqat kurs, balki sochilarni olmoqchi bo'lsanglar, ha? Albatta. Kiprik, tirnoq, qosh, hammasi. Hamma nima qilmoqchi bo'lsanglar, murojaat qilinglar. Shahar bo'yicha 4 ta tochka bor. Bemalol qaysi uylarga yaqin bo'lsa, borasizlar, sizlarga chotki xizmat ko'rsatiladi. Arzon. Albatta. Narxlarimiz juda ham qimmat bo'lib narxda. Kelsanglar shunday kelishtirib tashlaymiz. Yana o'zbekcha ham. O'zbekcha. Zo'rda bu. Manzillar ekraningizda, telefon raqamlar ekraningizda, hammalarni kutib qolamiz. Ladishskiy metroda joylashgan bo'lib, Kasinnogina 21, Targ'ovo kompleks Narodniy, 2-chi etaj, 83-seksiyani xo'jalarimiz taklif qilib qolamiz. Bu yerda ham mushkoy, ham женский zalimiz bor, manikyurni kabinet, lazerna epilyatsiya, hamma muolajalarni qilish mumkin. Bu yerda ham kosmetologiya bilan shug'ullanamiz, asosan permanentni makiyaj va qosh. Московский район, метро Московский, улица Ленсовета, дом 42. Bu yerda ham mushkoy, женский masterlarimiz ishlaydi va ichkari xonaga manikyur, pedikyur, naращивание ресниц va, соответственно, qilamiz лазерную эпиляцию. Hamma narsa taklif qilib qolamiz.